Conor McGregor trilogiyada Nate Diaz'ni jazolamoqchi. 1200 nafar jangchi UFC'ni sudga berdi. Bektemir Meliqo'ziyev 2 vazn chempioni bilan bir zalda mashg'ulot o'tkazyapti. Shohasan Mirzamatovni yana jangga chorlashdi. Bu safar chempionlik jangi bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum qadrli O'zbek boks MMA kanalining ashaddiy muxlislari. Kanalimizga xush kelibsiz. Do'stlarim, hamyurtlarimizni qo'llab-quvvatlagan holda ushbu videoga bittagina like'ni bosib, kommentariyada bir-birdan qiziqarli izohlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Bu sharmandalik. Conor McGregor trilogiyada Nate Diaz'ni jazolamoqchi. Conor ko'p gapiradi va u osonroq raqib topishga harakat qiladi. 2016-yilning avgust oyida Conor bilan bo'lib o'tgan so'nggi bahsdan beri Nate Diaz bor yo'g'i 4 ta jang o'tkazdi. Jorge Masvidal va Leon Edwards'dan mag'lub bo'ldi. Anthony Pettis va Tony Ferguson ustidan g'alaba qozondi. Ammo umumiy olib qaraganda hozirgi Nate Diaz'ning sport formasi ideal darajadan uzoq ekanligi aniq. Jake Paul bilan bo'lgan jangda ham xuddi shunday ko'rindi. Agar bloggerning o'rinda mahoratliroq raqib bo'lganda, Nate dastlabki raunddayoq nokautga uchragan bo'lardi. Conor McGregor tajribali jangchi va u Nate Diaz bilan jang UFC'ga og'riq qaytishga yordam berishini yaxshi biladi. Ammo McGregorning o'zi rostdan ham buni xohlaydimi degan katta savollar tug'iladi. Yoki Nate Diaz bilan boks qoidalariga ko'ra jang qila oladimi? Ular boksda kattaroq pul topishlari mumkin. Bektemir Meliqo'ziyev 2 vazn chempioni bilan bir zalda mashg'ulot o'tkazyapti. Professional bokschimiz Bektemir Meliqo'ziyev shu kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida bo'lajak jangiga tayyorgarlikni davom ettiryapti. Meliqo'ziyev bilan birgalikda sobiq jahon chempioni Gilberto Ramirez hamda Costa Rica vakilasi 2 vaznda jahon chempioni Yokasta Valli ham mashg'ulot o'tkazyapti. Eslatib o'taman, Bektemir Meliqo'ziyev shu yilning aprel oyida amerikalik Gabriel Rosadoga qarshi revansh jangida ishonchli g'alabani qo'lga kiritgandi. UFC tashkiloti sudga berildi. 1200 ga yaqin professional jangchilar UFC tashkilotiga qarshi jamoaviy da'vo arizasi bilan chiqdi. Bir guruh jangchilar UFC'ni sudga berishdi. Ularning aytishicha, tashkilot bozorda hukmronlikni qo'lga olish uchun ulardan noqonuniy usullardan foydalanganligini da'vo qilishmoqda. Bu hukmronlikni tashkilot rahbarlari suiiste'mol qilishmoqda. Bu esa so'nggi yillar davomida jangchilarning pullari to'lanmasligiga sabab bo'lib kelgan deydi sport yuristi. Dana White Haspik UFC'da qancha pul ishlab olganligini aytdi. UFC prezidenti Dana White'ning aytishiga ko'ra, blogger Hasbulla UFC'da million dollardan ortiq pul ishlab oldi. Haspik ajoyib yigit. U aql bovar qilmas natijalarga erishdi. U bilan kelishdik va video o'yinda paydo bo'ldi. Biz uning rasmi tushirilgan liboslarni sotyapmiz. Bu esa unga katta pullar taqdim etyapti. U faqatgina UFC'ning o'zidan million dollar ishlab oldi. Uning hozir kayfiyati zo'r deydi Dana White. Roy Jones bokschilar Fyodor Emelyanenko va Mike Tyson o'rtasidagi ehtimoliy jang haqida gapirdi. Mening Fyodorga qarshi jangim Tysondan ko'ra qiziqroq bo'lardi, chunki ikkimiz ham rossiyalikmiz deydi 5 ta vazn bo'yicha dunyoning sobiq chempioni kichik Roy Jones. Biroz avval Fyodor Tysonga qarshi jang qilish istagi borligini ma'lum qilgandi. Jang katta ehtimol bilan Saudiya Arabistonida bo'lishi mumkin. Do'stlarim, bugungi videorolikimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. O'zbek boks MMA kanalidan yiroqlashmang. Ertangi videolarda ko'rishguncha. O'zbekiston MMA vakillarini rahmatli Murod Xonto'rayev jipslashtirib turardi, do'stlashtirib turardi. U vafot etgach, o'zbekistonlik MMAchilar biroz tarqoq holga keldi degan gap-so'zlar ham bo'ldi. Men bilmayman, lekin Murod akam bilan yaxshi qatnashgan edi. Shu u paytlarga shu UFC'ga bormaganman. Yaxshi bize aka ukaydik. Faqat podeshka qilgan edi. И у paytlarga menga aytgan edi. Ты красавчик, ты в UFC первый будешь. Shunaqa aytgan edi. Qachon urushganman, yutgan, menga o'z o'ti qarang. Ko'ribsiz, menga aytgan. Красавчик, братан, я тебя сказал, ты будешь первым бойцом. Shunaqa gapirganda. Va mana siz birinchi UFC jangchisiz. Shunaqa bo'ldi. Mahmud aka shu gap-so'zlarga qaraganda Murod Xonto'rayev bilan orangizda biroz muddat sovuqchilik bo'lgan ekan va aynan Murod Xonto'rayev vafoti oldidan u bilan yana yarashib. Yo'q, bizaga faqat yaxshi edi. Yarashib. Hech qachon bizaga Eta, tam kimdir gapirdi, kimdir nima, faqat bizaga yaxshi atnashgan edi.